Bir onadan so'rashgan ekanda, nechta ayolni yaxshi ko'rasiz desa, ona aytgan ekan: tuzalgunicha kasal bolamni yaxshi ko'raman, quchog'imga qaytgunicha musofirni yaxshi ko'raman, katta bo'lguncha kichkinasini, jonim uzilguncha hammasini yaxshi ko'raman, deb ona javob bergan ekan. Nomingdan aylanay, mehribon Tangrim, dardlarga chidayman, chiday sitamga, ohlarim eshitgin bitta ilinjim, iltimos, umr ber mana onamga. Og'riqdan ko'zlari xira tortmasin, bardoshim yetmaydi, hassa tutmasin, bezovta bo'lmasin, kasal yotmasin, iltimos, umr ber mana onamga. Yo Robbim, umr ber mana onamga. Bir onadan so'rashgan ekanda, nechta ayolni yaxshi ko'rasiz desa, ona aytgan ekan.